Assalomu alaykum qadrli futbol sevar do'stlar, aziz futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazida Football Time kanali. Futbol olamining eng so'nggi va qiziqarli xabarlarini e'tiboringizga havola etamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. Demak, biz boshladik. Davron Fayziyev: Har kim o'z darajasida hazil qiladi. Oxirgi paytlar ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'p tanishlarimiz sharhda so'kinishi so'zlari bor bo'lgan videolarni yuborishyapti. Albatta, bu montaj. Kimdir shu arzon yo'l bilan like yig'ishni maqsad qilibdi. Har kim o'z darajasida hazir qiladi, lekin bunday videolarga ishonadiganlar ham bor. Mazkur holat esa bizga yoqmasligi tabiiy. Bunga jiddiy munosabat bildirishdan yiroqman. Shunchaki mualliflarga aytmoqchi bo'lganim, shu vaqtingiz va mahoratingizni insonlar uchun foydali video roliklarga sarflasangiz, buning zavqi boyagi bemazalikdan 1000 karra yuqori bo'ladi, ishoning, deydi mashhur sharhlovchi Davron Fayziyev. Messi Barsada qoladimi? Barcelona hujumchisi Lionel Messi kelajagi haqida o'z qarorini o'zgartirishi mumkin. Ispaniyaning yirik nashrlari xabar berishicha, argentinalik yulduz jamoa bilan yangi shartnoma imzolashga yaqin turibdi. U o'zining PSG'ga o'tishi haqidagi mish-mishlardan charchadi. U bu loyihani qo'llab-quvvatlamayapti. Messining Barsada qolish-qolmasligi mart oyida o'tkaziladigan prezidentlik saylovlarida hal bo'ladi. UEFA bosh murabbiyi: O'runov bilan gaplashib olishim kerak. UEFA bosh murabbiyi Rashid Rahimov Rossiya Premier Ligasi 20-chi turi doirasida Ximki jamoasidan uchralgan 1-2 hisobidagi mag'lubiyatdan so'ng hamyurtimiz Oston O'runovning o'yini haqida fikr bildirdi. Oston individual jihatdan kuchli futbolchi. U hali bizning o'yin uslubimizni tushunmayapti. O'runov bugun jamoa uchun emas, o'zi uchun harakat qildi va bu mutlaqo normal holat. U bilan gaplashib olishimiz zarur. Agar u 90 daqiqa maydonda o'z vazifasini yaxshi bajarsa, maydonga tushadi, dedi Rahimov. Realda o'zgarish kutilmoqda. Zidanning o'rnini hech kim kutmagan mutaxassis egallaydi. Ayni paytda Romani boshqarayotgan Paolo Fonseca joriy mavsum yakunlanishi bilan kuchliroq klubni qabul qilib oladigan bo'ldi. 48 yoshli mutaxassis Rimni tark etib Madridga kelishi kutilmoqda. Real rahbariyati portugaliyalik murabbiyni Zinedine Zidanga o'rinbosar sifatida ko'rmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda Fonsekani Benfica ham ishga chorlamoqda. Shuningdek, bu mutaxassisga Yevropaning boshqa klublaridan takliflar yetarli. Hozir Romada tajribali murabbiyni saqlab qolish uchun birgina yo'l qolgan. Agar bo'rlar Yevropa Chempionlar Ligasining guruh bosqichiga yo'llanma oladigan bo'lsa, Fonsekaning klub bilan shartnomasi avtomatik tarzda 1 yilga uzaytiriladi. Shomurodov sensatsiyaga qodirmi? Italiya A seriyasining 24-chi turidan o'rin olgan uchrashuvlar orasida eng qiziqarlisi Milan shahridagi Giuseppe Meazza stadionida bo'ladi. Bu gal mag'lubiyatsiz seriyasini 7 ta uchrashuvga yetkazgan ikki jamoa Inter va Genoa o'zaro kuch sinashadi. Shubhasiz bo'lajak bellashuvda Inter g'alabasini taxmin qilayotganlar juda ko'pchilikni tashkil qiladi. Antonio Conte shogirdlari uzoq tanaffusdan so'ng Italiya chempionligiga asosiy da'vogar hisoblanadi. Keyingi yillarda Scudetto'ni boshqalarga bermay kelayotgan Juventus ham, Zlatan Ibrahimovichga suyanib qolgan Milan ham hozir Interga bas keladigan darajada emas. Antonio Conte shogirdlari 7 o'yindan iborat mag'lubiyatsiz seriya davomida o'z uyida Juventusni 2-0, raqib mezbonlik qilgan bahsda Milanni 3-0 hisobida yengib, bu yil chempionlikka kim munosib ekanini ko'rsatib qo'ydi. Romelu Lukaku va Lautaro Martinez yetakchiligidagi jamoa oxirgi 7 ta uchrashuvdan 5-tasida zafar quchdi. 2 bor durang qayd etdi. Milanliklar raqiblar darvozasiga 16 ta gol urib, atiga 3 ta to'p o'tkazdi. Qudrati tobora oshib borayotgan Interning eng kuchli tomoni hujum chizig'ida. Joriy mavsumda Lukaku 17, Lautaro 13 ta gol urdi. Tarkib Yevropa va jahon darajasidagi yulduzlar bilan to'lib toshgan. Inter chempionlik yo'lida to'xtamoqchi emas. Genoa keyingi paytda irodali o'yinlari bilan ko'pchilikni hayratga solmoqda. Genuyaliklar mag'lubiyatsiz seriyasi ham Inter kabi 7 ta o'yinni tashkil qilyapti. Genoa 4 ta g'alaba va 3 ta durang qayd etdi.
Seriya davomida raqiblar darvozasini 10 bor ishg'ol qilindi va tajribali posbon Mattia Perin 3 marta o'z darvozasidan to'p olib chiqishga majbur bo'ldi. Genoa yuqori o'rinlar uchun kurashayotgan jamoalardan Napolini yengdi. Atalanta maydonidan ochko olib qaytdi. Eldor Shomurodov gol urib burilish yasagan o'tgan turda genuyaliklar Verona ustunligini yo'qqa chiqarib mag'lubiyatdan qutulib qoldi. Garchi bo'lajak bellashuv oldidan Interning imkoniyati yuqori baholanayotgan bo'lsa-da, Davide Ballardini kelganidan keyin Genoa kuchli jamoalarga munosib qarshilik ko'rsatayotganini ham unutmaslik kerak. Genoa va Eldor Shomurodovga Italiya, Rossiya, O'zbekiston va boshqa mamlakatlarda turib muxlislik qilayotganlar genuyaliklardan sensatsiya kutayotgani rost. Garchi Shomurodov jamoasi o'z oldiga qo'yilgan vazifa ligada qolish masalasini uddalayotgan bo'lsa-da, Genoa kuchli klublari o'zi bilan hisoblashishga o'rganib bormoqda. O'tgan turdagi qahramonligi evaziga Eldor Shomurodov boshlang'ich tarkibdan maydonga tushishi kutilmoqda. Romelu Lukaku, Lautaro Martinez juftligi darajasida bo'lmasa-da, Genoaning asosiy kuchli tomoni Eldor Shomurodov va Mattia Destro tandemi hisoblanadi. Buni qator o'yinlar ko'rsatib berdi. Xullas, Shomurodovga Inter kabi qudratli klublarga qarshi muhim o'yinlarda o'z salohiyati va mahoratini namoyish etishini tilaymiz. Chunki grand klublar bilan bo'ladigan bellashuvlar doimiy muxlisu mutaxassislar e'tiborida turadi. Inter Genoa o'yini 28-fevral kuni Toshkent vaqti bilan 19:00 da boshlanadi. Mbappe Messi haqida gapirdi. PSG jamoasi hujumchisi Kylian Mbappe La Gazzetta dello Sport nashriga bergan intervyusida nima uchun karyerasini Messiniki kabi taqqoslab bo'lmasligini tushuntirdi. Men Messidek futbolchi bo'lishimga juda kech. Agar men argentinalik futbolchi kabi bo'lishni xohlasam, Monako jamoasida qolishim kerak edi. Shuning uchun futboldagi yo'llarimiz har xil, ammo men Messining yo'lidan bora olmasam, Cristiano Ronaldoning karyerasida ilhom olishim kerak, dedi fransiyalik futbolchi. Eslatib o'tamiz, Leo Messi 2004-yilda Barcelona jamoasida debyut o'yinini o'tkazgan bo'lsa, hozirgacha mazkur jamoa safida to'p tepib kelmoqda. Mbappe va Messi bu yil yozda jamoadoshlariga aylanishi mumkin. Chunki argentinalik futbolchi Kataloniya klubidan ketishga qaror qilsa, PSG va Manchester City kabi jamoalarga o'tish ehtimoli yuqori hisoblanadi. Ozodlikka chiqqan 2020-yilgi Pro Liga to'purari Neftchi bilan shartnomani uzaytirdi. Farg'onalik muxlislarning sevimli futbolchisiga aylanib ulgurgan va 2020-yilgi Pro Liga mavsumida jamoa to'purari bo'lgan Doston Toshmatov yangi mavsumni ham Neftchi tarkibida o'tkazadigan bo'ldi. Kecha 2020-yilgi Pro Ligada 12 ta gol bilan to'purarga aylangan futbolchi bilan 1 yillik shartnoma imzolandi. Yangi futbol mavsumida Doston Toshmatovdan yorqin o'yinlari orqali jamoamiz g'alabalarga o'z hissasini qo'shishda omad va zafarlar tilab qolamiz, deb yozadi Neftchi matbuot xizmati. Antonio Cassano Ronaldoni tanqid qildi. Italiya terma jamoasi sobiq futbolchisi Antonio Cassano Juventus futbolchisi Cristiano Ronaldoni tanqid qildi. Juventusning Ronaldo bilan shartnomasi tugashiga yana 1 yil qoldi. Ammo jamoa haligacha Chempionlar Ligasida g'alaba qozonganicha yo'q. Qaytaga natijalar biroz yomonlashgandek. Jamoa Ronaldosiz o'ynagan paytlarda A seriyada qiyinchiliksiz chempion bo'lar edi. Ammo o'tgan yili bu masala oxirgi turlarda hal etilganidan klubning o'yini pasayganini sezish mumkin. Ayni paytda Ronaldo jamoa murabbiyi Andrea Pirloning g'oyalariga umuman to'g'ri kelmaydi. Ronaldo o'zi hal qiladigan futbolchi, Pirlo esa jamoaviy o'yin ko'rish niyatida. Hozirgi paytda tashqi tomondan hammasi yaxshi ko'ringani bilan ichki muhit havas qilarli darajada emas, dedi sobiq futbolchi. Portugaliyalik futbolchi Italiya klubiga 2018-yilning yozida 120 million yevro evaziga ko'chib o'tgandi. Eldor Shomurodov jahon yulduzlari Ronaldo, Bale, Giroud kabi gol urmoqchi. Jahon futbolida akrobatik gollarning qadri baland va uzoq vaqt yodda qoladi. Jozibasi ham shunchaki go'zal bo'ladi. Yevropa Chempionlar Ligasi doirasida Cristiano Ronaldo Real safida Juventus darvozasiga qaychi uslubida gol urgani hali hamon barchaning esida. Yoki ushbu musobaqa finalida Gareth Bale Realda faoliyat yuritayotgan paytda Liverpoolni shunday jazolagani golning muhimligidan balandroq edi.
Охрги марта Оливье Жиру Челси таркибида Атлетико дарбозасини шу тарзда ишғол қилиб, жамоасига муҳим ғалабани тортиқ этди. Энди қайчи услубида гол уриш навбати Элдор Шомуродовга етиб келгани кўринади. Хамюртимиз жамоасининг Интерга қарши тайёргарлик жараёнида акробатик тарзда топ тепишни машқ қилди. Бу жараён клуб матбуот хизмати томонидан тақдим этилди. Ажаб эмас, Шомуродов миналликлар дарбозасига шундай гол урса.